Freza kultivator so'raganlarga freza kultivatorlari keldi mana hozir. A'zolar ham уже chiqmay qo'ydi. Oxirgi agatni 5 ta agatli bo'ladi, bu oxirgi agatni 30 santimetrdan, bunisi 50 santimetr chiqadi. 52 ga to'g'ri bo'ladi. To'g'rimi? 50 ga to'g'ri keladi. Reduktor bor bunda. Orqasida prujinali, agatlar tekis olib ketish uchun. Buni og'irligi 1 tonna 100 kilogramm chiqadi. Bu nimani o'g'it solib ketadi o'zi. O'sha aylanganda bu ochib beradi, o'g'it tushib tushib ketaveradi. Mana bu ligirovka qilinadigan joyi. Nomerimiz 99lik 916 30 05 telefon raqamimiz.